автобус кайдыбы? Шин келесиң деп болду. Жолдор ашып кетип кетишин. Жума күнү вакыт келсе автобус кайдыбы иш көрүп кеп болду. Сибер. А топорлокка пул канага болду? Juma namazı çıkmazsa. Juma namazı çıkmazsa. Resimler de okuduk. Şimdi... O sosyalde de okuduk. Juma namazı farz. Farz budur. Juma günü Juma namazını Müslümanlar okuduk. Farz. Juma günü Juma namazı da imkaniyatı bulup savda okuturken adamı uşa peyde topken savdası caiz mesleydi namalar. Şimdi sizga rahmimiz kelib ruxsat bera olmaymiz. Yo, men harakat qilaman. Harakat qilib kecha, yo, jumaga chiqib qolmasdan so'ng bir kecha bor to'xtab turishga o'sha juma namozi farzi o'qib o'tguncha. Shu 1.5 birdan 1.5 gacha res qilmaslikka harakat qilaman. To'xtab turishga harakat qilaman. To'xtasga harakat qilaman. Ishdan chiqib keta olmayman. Davlatda ishxonasi. Avtobusda. Ushlaqa paytda harakat qilaman to'xtab turishga. Bir narsani yaxshi anaqa qilishimiz kerak. Ya'ni hammamiz aslida din, shariat nuqtai nazaridan Allohning huzurida bir xil insonmiz. Mas'uliyatimiz bir xil, majburiyatimiz bir xil, Allohga javobgarligimiz bir xil. O'shunaqa bo'lgandan keyin o'sha javobgarlikka mana siz ham hammamiz birdek yondashishimiz kerak. Men sizni misol tariqasida aytmayapman. Odamlarda shunaqa vaziyat bor. Ibn Abbos oldiga kelib bir kishi bir narsa so'ragan. So'raganda bilmayman men degan. Chiqib ketgandan keyin qo'lni bundoq qilib alhamdulillah qutuldim deganlar. Nima bo'lganiga deyapsiz desa, bu odamlar jahannamni ustiga bizni ko'prik qilib, ustimizdan o'tib jannatga ketib bizni tepib tushirib olmoqchi bo'ladi bular deganlar. O'shunaqa savolni inson o'zini fahmiyati bilan to'g'ri tushunish kerak. Shariat qo'yib qo'ygan chegaradan bir narsa topib bering degan vaziyat bo'lmasligi kerak odamda. Men sizga aytmayapman, umuman bor. Kecha bittasi telefon qilyapti menga. Ha, xo'p. Bir joydan oldim telefoningizni. Keyin telefonni ham odamga so'ramasdan berib yuboradi. Noto'g'ri, beodoblik. Telefonni so'ramasdan bermaslik kerak. Bir odamning telefonini. Biz endi bir joyda darsda o'tiribmiz, telefon qilib to'xtamay qilyapti. Ko'tarsam, aytayaptiki, savolim bor. Ha, xo'p. Bizni deydi, oshpazimiz bir joydan tovuq olib keladi. O'sha tovuqni yesam bo'ladimi deydi. Nima deb javob berishim kerakmi endi? Bu tovuğunu bilmesem, onun aşbazı kim onu bilmesem, kayardan hal etkenini bilmesem, kanaka söyleyenini ben bilmesem. Okey, ben onu bilmeyeyim mi? Bu tovuğunu var, sonra şey iskere, özü deyidigen derse o. Onu dedim ben yiye yürüyün desem, hadi yiye yürüyorsun mısın? Yok ki yemeyin desem, yemeye koyarsın mı? Yok, uşanı şubhaklı yapman da mı? Şubhaksı değil mi? Desem, onda ne vut kızdı o ki? Ha bo'pti, unda boshqa savol bor. Shunga javob bering. Ha nima desam, o'sha tovuq bilan pishirilgan kartoshka bor, uni yesam maydimi? Maqsad nima? Maqsad nima? Endi unga tushuntirishini aytayapman. Yo'q, sizdan bir xil, mana ham bir xil. Harom sizga ham harom, menga ham harom. Men bir narsani ozgina o'qib, sizdan ustunman degan gapim yo'q. Bu mas'uliyat bor. Sizga bir narsani aytib, nimadir qilib bera olmayman. Harom harom. Farz farz. Shariat buyurgan narsa buyurgan. Tamam. Uni musulmon odamning o'zi mukallaf. Alloh taolo hech qachon bandaga qilolmaydigan ishni buyurib, keyin uni qiyomatda sen nimaga qilmading deb so'ramaydi. Siz qila olasizki buyurgan. Siz qila olasizki buyurgan buni. Va o'sha qila olgan narsangizni so'raydi. Ba'zilar endi sizniki-ku masalan, o'rniga peshin o'qish ehtimoliz bor. Misol uchun peshinni o'qiydi safarda yurgan odam yoki shunaqangi zaruratga tushib qolgan odamga peshin bor. To'g'ri. Qasddan imkoniyati bo'lib turib jumaga 3 marta chiqmagan odamni Alloh qalbini quplayman degan ochilmaydi keyin. Xavfli bu. Qasd yomon. Alloh taolo buyurib qo'ygan narsaga. Lekin ba'zilar aytadiki, men deydi shu 24 soat ishlaymanda. Ha, xo'p. Namoz o'qmasam maydimi deydi. Yo'q, Alloh taolo sizni namoz yuklamaydi. Kimda kim meni vaqtim yo'q, namoz o'qolmayapman desa, Allohga tuhmat qilyapti. Alloh mening vaqtimni hisobga olmagan, namozlarni buyurayotgandi degan gap u. Bu gapning tagida shu gap bor. Men umumiy ma'noda aytayapman. Bizni bir fahmiyatimiz, tushunchamiz shunga yetish kerak. Alloh taolo biladi bandani, o'sha vaqtlarda namoz o'qiy oladi.
namozni o'qigan odam, mana deyarli hamma namoz o'qiydi. O'ylab ko'ring, namozning vaqtlari shunaqangi belgilanganki, buni banda belgilamaydi. Ilohiy ta'limot bilan belgilangan. Bomdod namozi bugun hamma uxlab yotgan paytida, hech bitta ish boshlanmagan paytda o'qiladi. To'g'rimi? Va o'sha paytda o'rningizdan tursangiz, ya'ni nashot bilan, ya'ni bodri bo'lasiz. Hayotga ya'ni umid bilan, g'ayrat bilan, qaynoq qon bilan kirishasiz. Lanjib qolmaysiz. Namozxon odam eng hayoti umri ko'p odam. Juda ko'p umrini tirik uyg'oq holda o'tkazadi. Benamoz odam uxlab yotadi, 8-9 turadi. Ishli bo'lsa zo'rg'a turadi, ishga deb turadi. Alloh taolo uni oldinroq uyg'otdi. O'sha paytda qaysi ish sizga xalaqat qiladi? Hech bitta ish xalaqat qilmaydi. Namoz o'qishga qancha vaqt ketadi bomdodda? Rossa chiroyli qilib o'qisangiz 10 minut ketadi. Tahoratlari bilan 24 soatning ichida 10 minut ertalabga ajratar ekansiz. Peshin har qanday ishxonada sizga peshinda abidga ruxsat beradimi? Beradi. Borsaz yozib qo'yadi 1dan 2 gacha abid. Peshin namozini masalan deylik, qiynalib ketganingizda 15 minut o'qib olasiz. Unga tayyorgarlik qilib yurgan odam tahoratini orada bir hojatga kirib chiqqanda tahoratini yangilab olsa 15 minut peshin paytida masalan yarim soat ovqatlanishni 15 minutini namozga hisoblaydi. Bo'ldi 15 minut ovqatlanadi. Asr 5 minut vaqt ketadi asr paytiga. O'sha paytda o'sha dinsizlar ham perekur deydi. Sigara chekib oldi dan ularga. O'zini odamlariga. Unga ruxsat beradi. Yoki ishxonada tursangiz ham bir chekaga chiqib kelay desangiz ruxsat beradi. O'sha chekaga chiqib kelishlikdagi 5 minut namozga asrga kifoya. Ya'ni maqsad bo'lish kerak. Ya'ni imkon qidirganga Alloh taolo imkon beradi. Bahona qidirganga bahona ham topib beradi. Imkon qidirganga imkon bo'lmay qolsa ham Alloh ajr beradi. Imkon qidiryapsiz siz. Lekin bahona qidirganni Alloh taolo bahonasiga qo'yib beradi. Ketaveradi bahona qilib u. Shom hamma tushlik qilayotgan payt. Ramazonda juda bilinadi. Benamoz ham, namozxon ham shomda bir xil o'tiradi hammasi. Namozxonlar o'sha paytdan borib namozini o'qib keladi, bular bechoralar hech narsa qilmay o'tiradi. Umr bir xil o'tyapti, uniki ham shu o'tyapti, buniki ham shu o'tyapti. Bu namoz o'qimagan peshanasidan shoh chiqqani yo'q, u namoz o'qiganning orqasidan dum ham chiqqani yo'q. Ikkalasi ham bir xil hayotda ketyapti, lekin u vazifani bajaryapti. Uni ortiqligi bor. Hozir shunaqa gaplar chiqyapti, ha, namoz qilganlarni ko'pini ko'rganmiz, mundoq qiladi, mundoq qiladi. Xo'p, seni ham ko'pingizni ko'rdik biz. Endi qiyomatda namozim bor degan bahonasi bor buni. Seni nimang bor? Seni bahonang bor. Vaqtim bo'lmagan dedi. Mana vaqti isbotlab beradi. Xufton namozida odamlarning aksariyati serial ko'rib o'tiribdi. Unga ham 10 minut vaqt ajratasiz, xuftonni o'qiysiz. Demak, hayotda haliga nima deydi? Aktiv odam namozxon odam aslida haqiqiy ma'noda. Bunga hech qachon bahona qidirmaslik kerak. Iloji boricha mana mana shunaqa odamlarni, ba'zi odamlarni yaxshi ko'rib ketasiz. Aytadiki, "Men deydi falon joyda ishlayman." Xo'p, o'tirgan joyimda ham o'qib olsam bo'ladimi deydi. Bu imkon qidiryapti. Shariatdan o'qib olsam bo'ladimi deb so'rayapti. Bunda haqiqiy iymoniy ixlos bor bu odamda. Ba'zi odamlar aytadiki, "O'qimasam maylimi?" deb so'raydi. Bu bahona qidiryapti. "Men mayli deganim bilan undan soqit bo'lmaydi axir." Yoki kimga borib turib, qaysidir domlaga borib aytsa ham bo'pti desa ham soqit bo'lmaydi. Harakat qilish kerak, harakat qilish kerak. Shunda butun jamiyat shu narsaga harakat qilsa o'zi hamma isloq bo'ladi, o'zidan o'zi isloq bo'ladi. Bunga shu jihatdan qarash kerak.